Akfemid Line. Biz bilen yengilmaysiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning ashaddiy muxlislari. Zo'r TV telekanalida Puls 11:41 ko'rsatuvi. Demak, biz siz bilan bugun ham malakali ekspert shifokorlarimiz yordamida tibbiyotga oid qiziqarli suhbatlarimizni davom ettiramiz. Eslatib o'taman, ko'rsatuvimizning bosh homiysi Akfemid Line tibbiyot markazi. Va Akfemid Line tibbiyot markaziga murojaat qilish uchun 11:41 telefon raqami orqali qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz esa tibbiyot haqida suhbatimizni davom ettirar ekanmiz. Bir ma'lumotni aytib o'tmoqchi edim. Hozirgi kunda insoniyat orasida 2000 dan ziyod kasalliklar mavjud. Bu kasalliklarning alomatlari undan-da ziyoda. Lekin mana shu alomatlar orasida bittasi borki, barchaga tanish. Ya'ni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlar og'riq nimaligini juda yaxshi bilishadi. Demak, bugun biz siz bilan og'riq haqida batafsil suhbatlashamiz va birinchi ekspertimiz Akfemid Line tibbiyot markazi shifokor nevrologi Nur Muhammedova Matlubov Minna. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Matlubov opa, xush ko'rdik. Shu yerga chaqirgan ekansiz, men juda ham sizdan xursandman. Biz esa kelganingizdan xursandmiz. Demak, og'riq. Og'riq. Qarangchi, bor yo'g'i 5tagina harfdan tuzilgan bu so'z. Lekin qanchalik aziyat. Qancha aziyat, qancha yig'i, qancha istirob, bularni hammasi 5tagina shu harf so'z ichida bo'ladi. Og'riq so'zini 7 yoshdan 70 yoshgacha emas, balki undan ham oldin bilishadi. Kichkina bolachalarimizda tish og'rig'i bilan boshlanadi. Nevrologlarga keladigan bemorlarni o'rta hisobda 40%dan 60%gacha shunaqa bemorlar tashkil qilishadi. Ya'ni aynan og'riq sababli. Og'riq sababli vrachga murojaat qiladigan bemorlarimiz tashkil qilishadi. Og'riqlar borki, bu og'riqlar odamni qaysi joyida boshlanib, umurtqa pog'onasi orqali, orqa miya orqali miyaga yetib boradi. Lokalizatsiya deydilar. Joylashgan joyiga qarab og'riqlar bir necha turga bo'linishlari mumkin. Og'riqlar bo'lishi mumkin, xuruj tarzida bo'ladilar, o'tib ketadilar. Doimiy og'riqlar, shunday og'riqlar bo'lishi mumkinki, bemorlar kechalari uxlamasdan vrachlarga borishadi. Hozirgi kunda hayot tarzini rivojlanishi natijasida hamma narsa avtomatlashtirilgani, kompyuterlarni kirishi, zamonaviy kasallarni ichida eng modnisi degani bu xalqimiz tilida voy tuz yig'ilibdi, osteoxondroz bo'lib qopman deb ko'plar o'zlari kelib bemorlar o'zlariga o'zlari tashxis qo'yishadi. O'zlar holatlaricha televizordan, internetdan oladiladi, o'zlarini o'zlari davolashadi. Lekin vrachga kelganda ko'pincha asoratlar bilan kelishadi. Shunaqa bir holatlar bo'ladiki, oddiygina bitta nevrolog bilan ishlari bitmaydi. Yana shunaqa holatlarimiz bo'ladiki, nevrologga kelgan bemorlar faqatgina nevrologik kasalliklar emas, balki onkologik kasalliklar ham og'riq holatida ular murojaat qilishadi. Og'riq bu kasallik alomatimi yoki kasallikni boshlanish alomati deb tarz olganimiz aniqroq, yaxshiroq bo'ladi. To'g'riroq bo'ladi. Bundan biz tekshiruvlarni qilganimizga qarab keyin xulosa chiqara olamiz. Masalan, shunaqa bir og'riqlar bo'ladiki, bular qaysidir bir kasallikni, xuddi shu onkologik kasalliklarda shu o'simtani asorati bo'lishi mumkin. Og'riqlar bo'lishi mumkinki, bu nojo'ya harakatda asorati. Bu o'z navbatida xalqimizda gapirishadi, grija bo'lib qoldim. Lekin grija nimaligini hech qaysilari bilmaydi. Qatdan kelgan og'riq ko'tardim, yiqildim, jarohat oldim. Tepadan tushib ketdim, o'zlariga o'zlari tashxis bilan kelishadi. Yana bitta narsani hech qachon esdan chiqarishimiz kerak emaski, yallig'lanishlar ham, shamollashlar ham og'riq turida bemorga o'zini xastaligi to'g'risida ma'lumot beradi organizm uchun. Bu yerda bir ma'lumotni aytib o'tmoqchi edim, Matlumin. Inson organizmi mukammal va keraksiz narsani o'zi yo'q. Bizni jismimizdan boshlab to his tuyg'ularimizgacha barchasi o'rinli. Aslida og'riq bu himoya vositasi. Lekin og'riq aksariyat holatda shunday tus oladiki, bu yoki kasallik oldi yoki kasallik alomatiga o'tadi. Albatta kasalliklar ko'p va aksariyati og'riq bilan kechadi. Keling, biz siz bilan bugun aynan
nevrologiyada uchraydigan og'riqlar haqida suhbatlashdik. Bilasizmi, og'riqlar markaziy nerv sistemasi tomonidan chiqayotgan og'riqlar bo'lishi mumkin. Bosh miya orqali yoki orqa miya orqali chiqayotgan og'riq. Periferik tolalardan chiqayotgan og'riqlar bo'lishi mumkin. Ya'ni barmoqlardan. Barmoqlardan chiqayotgan. Lekin yana bitta narsani hech qachon esimizdan chiqishi kerak emaski, periferik nerv tolalarida bo'layotgan impulslar ham markaziy nerv sistemasigacha yetib boradi. Agar og'riqlarimiz mexanik ta'siri orqali bo'ladigan bo'lsa, bunda og'riq boshqa turda bo'ladi. Markaziy nerv tolalaridan chiqqan og'riqlar bo'ladiki, bu og'riqlarga vaqti kelganda hozirgi meditsinamiz ojiz bo'lib qolamiz. Menimcha bel. Hozirgi kunda hayot tarzini rivojlanishi bilan asosiy murojaatni 25%gacha bu bel og'riqlari, oyoqlar, umurtqa pog'onasidan bo'lgan og'riqlar bir xillar kelishadi. Oyog'imda og'riq deb, kimdir keladi belimda og'riq deb. Lekin har doim buni bilishimiz kerak, differential diagnoz degan narsa bo'ladi meditsinada. Bu belda paydo bo'lgan og'riq oyoqlarga uzatilganidan. Yana shunaqa holatlar bo'ladiki, bemorlar barmoqlarimda uvush bor, yurganimda oyog'imni sezmay qolaman dedilar. Bu kasalimizni asorati bo'libdir. Bu faqat og'riq tarzida emas, balki periferik nerv tolalarida o'zgarish bo'lganini belgisiga kiradi. Ya'ni sezuvchanligini ham o'zgaradi. Mana shu bel og'rib qolsa, birinchi xayolga keladigan fikr grija. Bel churrasi. Ya'ni go'yoki beldagi og'riqlar, oyoqlardagi og'riqlarning hammasini aynan bel churrasi bergandik. Bu haqiqatdan shunaqami? Hozirgi kunda yana bitta narsaga ahamiyat berishimiz kerak-da. Beldagi og'riq bu erkak bilan ayolni ham farqlashimizga to'g'ri keladi. Chunki erkaklarda faqatgina bel og'rida xayoliy grijaga ketadigan bo'lsa, ayollarda buni ikkinchi navbatda ayollik xastaliklari ginekolog yordamida nevrolog hamda ginekolog birgalikda davolashlariga to'g'ri keladi. Ko'p odamlarni qiziqtiradigan narsa, nimaga churra belda bo'ladi, og'riq oyoqda bo'ladi? Shuni bir tushuntirib o'ting. Qarang, men bitta narsani aytmoqchi edim. Bel umurtqasi odam umurtqalarining ichida eng kattasi hisoblanadi. Hozirgi kunda o'tirib ishlash tarzimiz ko'paygani uchun o'tirgan holatda umurtqadagi har bir kvadrat santimetrga tushadigan og'irlik yuk insonning o'zini og'irligi vazni 10-12 barobarga oshib ketadi. Bel bilan o'tirib ishlaganimiz uchun ko'pincha shuning uchun asosiy osteoxondrozlarni, grijalarni asosiy sababi 70% bu beldagi grijaga keladi. O'shaning uchun oyoqlardagi bo'lgan og'riq, oyoqlardagi bo'lgan uvushishlar bu albatta qaysi o'rindagi, qaysi umurtqalar orasida o'tgan nervlarning bo'lgan o'zgarishi, shamollashi, o'tkazuvchanlikni kamayganini yoki kuchayganini ko'rsatgan uchungina oyoqdagi og'riq beldan chiqdi deb biz bemorga tushuntiramiz. Bu yerda bir maqol bor. Shohiga ursang tuyog'i zirqiraydi degan o'sha gap bo'lsa kerak. Bu mana mashu, chunki bitta narsada oyog'imizda hosil bo'lgan nerv tolalari kirib u orqa miyaga borgunigacha pastdan chiqqan oyoqdagi chiqqan nerv tolalari ichkarida qola boshlaydilar. Yuqori qismga qancha ko'tarilsak umurtqa bo'ylab o'shatdan qo'shilgan nerv tolalari tashqarida bo'ladilar. Bu bilan aytmoqchimanki, beldagi og'riq faqatgina yo bo'lmasam orqa miyani belda kesilishi faqatgina ikkita oyoqdagi o'zgarish, tos organlaridagi bo'ladigan o'zgarishga olib kelsa, yuqori qismdagilar, ko'krak umurtqalari, bo'yin umurtqalaridagi bo'ladigan o'zgarishlar, xastaliklar bemorda ikkita qo'llarida ham ikkita oyoqlarida ham o'zgarishga olib kelishi mumkin. Ya'ni bu og'ir xastaliklardan. Keling, bu yerda nerv tolalari haqida ozgina suhbatlashaylik. Ayrimlari bu nima degan savol bilan murojaat qilishlari mumkin. Insonni, mani, bularni, sizni tashqi muhit bilan aloqamizni o'rnatuvchi asosiy vosita bu nerv tolalari. Ko'rishimiz, eshitishimiz, hid tam bilishimiz. Mana men oyog'imga qaramayapman, lekin qayerda turganligimni sezib turibman. Sezuvchanlik, issiq sovuqni sezish, oyoq harakatlari barchasi mana shu nerv tolalar va umurtqa pog'onasida bo'lgan o'zgarishlar oqibatidagi siqilish yoki yallig'lanishlar bizni tashqi muhit bilan bo'lgan munosabatimizni keskin kamaytirar ekan. Men gapingizga qo'shimcha qilmoqchi edim, nerv tolalari ham ikkiga bo'linadilar. Qaysilardir harakatlantiruvchi
nerv tolalari bular mushaklarga borishadi. Qaysidir nerv tolasi qisqarishga, qaysinisi bo'shatishga javob bersa, yana nerv tolalar, ya'ni vegetativ nerv sistemamiz bor, bular sezuvchanlikka javob beradilar. O'shaning uchun hech qaysi bir kasallik, ayniqsa belda bo'ladigan churraklar, osteoxondrozlar faqatgina harakatlantiruvchi dvigatelni nerv tolasini emas, sezuvchanlikni ham pasaytiradi. Bu o'z holatida ushga, qon aylanishini pasayishiga olib keladi. Shuning uchun bemorlar bellaridagi osteoxondrozlari yoki churralari bilan kelganlarda yana bitta ularning tarafdan qiladigan shikoyatlaridan ikkinchi o'rinda og'riqdan tashqari sezuvchanlikka gapirishadi. Bo'lishi mumkin oyoqlarim uvushdi deyishadi. Qanaqadir chumoliga o'xshab yurdi deyishadi. Qarang doktor, oyog'im oza boshladi deyishadi. Bular hammasi o'sha biz aytganimizdek nerv tolalaridagi buzilgan uzatuvchanlikni buzilish asoratlari hisoblanadi. Yodimda yo'q qaysi maqolada, qaysi olim tomonidan eshitganman. U inson aytganlarki, umurtqa pog'onasidagi muammo bu insoniyatni tabiatga qarshi harakatining asorati. Ya'ni inson umurtqasi aslida ikkita oyoqda emas, oyoq va qo'llarda yurishga rejalashtirgan ekan. Bu yemoqning qismog'i bor deganidek, biz tikka yurishimiz natijasida mana shu beldagi muammolar bilan javob berar ekanmiz. Bu haqiqatmi? Bu haqiqat. Hozir o'zingiz aytdingizki, insoniyatni odammi, organizmi bu juda ham murakkab mashina. Murakkabligi shundaki, har bir harakatimiz yo bironta bir ish qilganimizda bittagina nerv tolasi ishlamaydi. Chunki nerv tolasi markaziy nerv sistemasi tomonidan boshqarilib turgan taqdirda orqa miya orqali kerakli organga borganidan tashqari bu yana tashqaridan oladigan muhit, o'sha sezish, o'sha ko'rish, o'sha yurish bular hammasi markaziy nerv sistemasi miya orqali nazoratda bo'lishi kerak. Endi shu zvinodan birontasida bironta bir o'zgarish bo'lsa, qattadir blok bo'ladimi, qattadir o'tkazuvchanlik pasayadimi, qattadir bir holat buzilishi, bunga organizm butun vujudi bilan kurashadi. Bu shunaqaga olib keladiki, siz aytganingizdek, kimdadir juda kuchli og'riq bo'ladi, kimdir uxlamaydi. Xuddi o'sha elektr tokini kimgadir bersangiz, har qanaqa ta'sir qiladi deymiz. Elektr lechenie qilgan bular ham odamzotini vegetativ nerv sistemasiga, o'tkazuvchanligiga, odamzotning psixologik holatiga ham bog'liq. Ya'ni sezuvchanligi, ruhiyat va hokazo. Lekin savoliga qaytmoqchiman. Bu haqiqatga yaqinmi yoki mishmishmi? Yo'q, bu haqiqat. Haqiqat. Haqiqat, chunki qarang-da. Demak, har doim kun davomida mana shunaqa tikka turish bu nosog'lom holat ekan. Endi sabablariga o'tsak. Qisqa qilib aytganda, mana shu teletomoshabinlarimiz, mana shu bizni ko'rib turgan qaro ko'zlar o'zi uchun bebaho bo'lgan umurtqa pog'onasining sog'ligini saqlab qolish uchun nimalarga e'tibor berish kerak va nimalarda o'zini ehtiyot qilish kerak? Men kelgan bemorlarimga beradigan birinchi savollarimdan bittasi sohangiz nima deb so'rayman. Qarang-da. Mana men jarrohman. Siz jarrohsiz. Bir kunda necha soat turib ishlaysiz? Endi turib ishlashim 12 soat, jarrohlik amaliyoti gohida 2 soat, gohida 6 soat o'tirasiz. Hammamiz hozir texnika rivojlanishi bilan deyarli ko'pchilik soha ustalari, ko'p mutaxassislar hammamiz o'tirib ishlaymiz. Xuddi shunaqa. Men hozir qaytarib o'taman yana o'tirib ishlaganimizda har bir kvadratni santimetr umurtqamizga tushadigan og'irligimiz o'zimizni. Masalan, siz 70 kilo bo'lsangiz, 700 kilo, 800 kilo bilan bosamiz. Bu o'z navbatida umurtqalarni o'zaro holatini buzadi. Chunki grija deymiz, grija o'zi nima? Churra. Churra. Nima bu? Bu umurtqalarni orasida shoferlar tili bilan aytganda amortizatsiyani yuzaga keltiradigan bu gelga o'xshagan narsa bo'ladi. Bu bizni harakatlanganimizda umurtqalarni o'rtasida ishqalanishni pasaytirib beradi. Mana shu ishqalanganda fibrozni kalsiy deyiladi-da. Bu mashhur suyuqlikni biriktiruvchi to'qimani oqib ketmasligini asraydi. O'sha kalsiyimi, to'qimamiz yorilsagina u oqib tushishi mumkin. Tashqariga oqib chiqsa, shu suyuqlik gelimiz qaysidir bir tarafda og'riq beradi. Chapga oqsami, o'ngga oqsami? Agarda shu gelimiz ichkariga qarab oqsa, orqa miyaga qarab oqsa, orqa miyaning pardalariga tegib, uni jarohatlantirishiga olib keladigan bo'lsa, unda og'riq ikkita oyog'ida bo'lishi mumkin. Endi bu churra ekan. Endi bu yerda aniq savol bermoqchiman.
o'tirib ishlagan nosog'lommi yoki turib ishlagan nosog'lom? Ya'ni turganimda yuk ko'proqmi, o'tirganimda yuk ko'proq? O'tirganingizda yuk ko'proq bo'ladi. Ha. O'tirganimizda, yurganimizda qadamimizni oralig'ini ham hisobga olishimiz kerak. Ayniqsa ayollarimiz yuqori kablukli tufli kiyadilar, poshnalarda yurishadi. O'shanda oyoqning fiziologik holati buziladi. Bu o'z navbatida umurtqaga tushadigan umurtqani o'qini o'zgartiradi. Shuni o'zi ham osteoxondrozga olib keladigan bir sababdan hisoblanadi. Demak, doimo kun davomida o'tirib ishlaydigan insonlar juda ko'p. Menejerlar, ular nima qilsin kun davomida? Siz kelishingizdan foydalanishimiz kerak. Teletomoshabinlarga to'g'ri o'tirishni bir ko'rsatib bering, men xizmat qiling. Qaranglar. Mana mashhur stul, ko'pchilik kompyuter bilan ishlanadi. Krizda shu stulni uchga bo'lishingiz kerak. Uchga bo'ldingiz degani siz o'tirganingizda shu stulingizni uchdan ikki qismini band qilishingiz kerak. Chunki siz kompyuterda ishlaysiz, stolda o'tirasiz. O'tirgan holatingizda yotib olish bu noto'g'ri. Yana o'qi o'zgaradi umurtqamizni. Qiladigan ishimiz bizga ziyon bo'ladi. Yelkalaringizni to'g'rilagan holatda ishlaysiz. Bir soat ishladingiz, yoki undan ham kamroq ishladingiz. Chunki mushaklarga, bo'yin mushaklariga, qo'l mushaklariga, o'tirgan holatingizdagi beldagi mushaklarga tushayotgan sizni og'irligingiz og'irlik qildi. O'zingiz sezdingiz yoki bironta bir oyoqlaringizda tortishingiz sezdingiz. Siz shunda turasiz, uzoqqa borish yoki chiqishga sharoitingiz bo'lmasa, mana shunda o'tasiz. Oyog'ingizni yelkalar kengligida ochasiz. Shu holatda o'zingizni og'irligingizni bir oyog'ingizdan ikkinchisiga o'tkazasiz. Mana shu ham mushaklaringizni bo'shashiga olib keladi. Tebranganday bo'lib og'irligingiz u oyog'ingizdan bu oyog'ingizga o'tkazasiz. Mana shu yerda bir qiziqarli narsani aytmoqchiman o'rtoqlar. Har bir insonni eng ishonchli shifokori insonni o'zi. Biz ko'p holatlarda bilmasdan ongsiz ravishda mana shunaqa narsalarni qilib turamiz. Ya'ni organizm o'zi o'zini sog'lomlashtirish harakatini qilar ekan. Agar mana shu narsalarni ongli ravishda ham qiladigan bo'lsak, 100-150 yilgacha bemalol sog'lom umurtqa pog'onasi bilan hayot kechirar ekansiz. Albatta, qoidalar juda ko'p, lekin ikkitasini alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz. Bu sog'lom ovqatlanish va to'g'ri harakat. O'tirsangiz to'g'ri o'tiring, harakatlansangiz to'g'ri harakatlaning. Matlumin, suhbatimiz juda qiziqarli. Rahmat. Soatlab gaplashsak ham bo'ladi, lekin vaqtimiz kam. Demakki, biz siz bilan mana shu mavsum davomida yana bu mavzuga qaytar ekanmiz. Tashrifingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'taman, biz siz bilan og'riqlar haqida suhbatlashyapmiz. Uzoqlashmang. Keyingi ekspertimiz bilan yanada qiziqarli suhbat qurishga shay turibmiz. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'taman, efirda Puls 11:41 ko'rsatuvi va bugun biz siz bilan fizio davo haqida suhbatlashamiz va bugungi navbatdagi ekspertimiz Aquamedline tibbiyot markazida faoliyat yuritayotgan shifokor fizioterapevt Aliyeva Kulkaragzamna. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Biz og'riqlar haqida juda bir batafsil suhbatlashdik, hatto ozgina falsafaga ham borib qaytdik. Endi fizio davo. Hozir xususiy klinikalar ko'paygan, mana bunaqa uskunalar ko'paygan, umuman og'riqlarni davolashda, kamaytirishda, oldini olishda fizio usullarining samaraligi nechog'li? Fizioterapevtik usullarni hozirgi zamonda to'g'ri aytdingiz, chunki buni davosini olgan, masalan, men 100% deb ayta olmayman. Agar siz bemorimiz bizni hamma gaplarimizga quloq solib, nevrolog ko'rigidan o'tib, bizni oldimizga kelsalar, 85-90% og'riqlarni olishimiz mumkin. Demak, samarasi yuqori ekan, lekin to'g'ri aytib o'tdingiz, faqat fizio davoning o'zimi yechim emas, lekin bu narsaga har tomonlama yondashadigan bo'lsak, ya'ni qars ikki qo'ldan chiqadi degan aynan shu joyga juda mos ekan. Hozirgi kunda tibbiyot qanday usullarni tavsiya qila oladi? Mana masalan, shunaqa bizda bemorlar borki, kech og'irib qoldi, bugun fizioterapiyaga kelishadi. Murojaat qilishadi. Ular to'g'ri yo'l tutishdimi? Yo'q, bu to'g'ri tutmaganligini biz joyida ko'rsatib beramiz. Joyida tushuntiramiz. Masalan, har bir fizioterapevt ko'rgan bemorni ko'rganda, agar qo'lida
hech qanaqa masalan qon analizi, MRT hech narsasi bo'lmagan taqdirda kelsa, albatta biz yuvaramiz. To'g'ri tashxis qo'yish uchun va ozini davolashni boshlash uchun. Mana shu yerda sizga katta minnatdorchilik bildiraman. Sababi ayniqsa bizda, respublikamizda tashxis qo'ymasdan turib davolash amaliyotlarini qo'llayotgan holatlar juda ko'p uchrayapti. Tibbiyotning oltin qoidasi: avval tashxis, keyin davo. Bu yerda albatta juda bir chiroyli va mantiqli so'zlarni aytdingiz. Turlariga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda ultrazvuk bor, magnit bor, elektr toklari bor, lazer bor va hokazo va hokazo. Qaysi biri qachon qaysi holatda qo'llaniladi? Mana masalan shu kelgan bemorlar og'riq 3 kun ichida bor. Ozgina pasaydi. Dori-darmon, inyeksiyalardan keyin og'riq pasaydi, nohali bor. O'tkir paytda qanaqa muolajalarimiz bor? Mana hozir biz ozgina ko'rikdan shuni o'tkazamiz. Turlari ko'pligi ularni birontasi 100% samaraga ega bo'lmaganligidan dalolat, to'g'rimi? Ya'ni kim bosh aylansa isiriq, ich og'risa isiriq, oyoq sinib qolsa isiriq usuli mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Har bir og'riqni uni ko'rinishi va joylashdan kelib chiqib, u yoki bu usulni qo'llar ekamiz. Keling ko'rsatib beramiz. Keling ko'rsatib beramiz. Bu lazer o'rtoqlar, bu lazer apparati bo'lib, aynan og'riqlarni qaysi usuldan og'riqni bartaraf qiladi? Yallig'lanishni kamaytiradimi yoki sezuvchanligini pasaytiradimi? Og'riqda aynan mana mashu lazer paytida biz bunda yallig'lanishni olishimiz mumkin va nerv tolalariga ta'sir qilgan holatda og'riq berayotgan manbani ozgina blokini qo'yishimiz mumkin. Masalan, sport travmalar. Hozir biz futbol o'ynaymiz, og'irliklar ko'taramiz, vaqti-vaqti bilan jarohatlanib turamiz. Sport travmalarda bu o'rinlimi? Bu juda o'rinli. Bizda muz amaliyoti bor. Keyin mana mashin muz qo'yilgandan keyin biz nimani olishimiz kerak? Yallig'lanishni. Shishni. Shish. O'sha shishni biz kamaytirishimiz kerak. Keling ko'rsatib beraman. Mana masalan, mashu qishchamizda xo'p aytaylik, masalan, yelka qismida jarohat oldi. Yiqilib tushdi, og'ir ko'tarib qo'ydi, jarohati bor. Lazerni qanaqa xususiyati bor? Bu nur. Mana shu nurni qo'yilgan mashu qayerga yuvarsak, mana mashu tomonda og'riyotgan joyida o'z nuqtasiga borib yetadi. Va bu hech qayerga sinmasdan nur to'g'ri lazer turlar juda to'g'ri ta'siri bor. Mana mashu ta'sirini olinadi. Buni nojo'ya ta'sirlar yoki biron bir asoratlari bormi? Fizioterapiyada umumiy asoratlar bor. Agar mashu qishcham kelib aytsalarki, bugun mashu og'rib qoldim, lekin bugun isitmam chiqqan edi. Yo'q. Isitma mumkin-da. Harorat oshish mumkin emas. Albatta, biz bu bemorni masalan shu amaliyotga olishdan oldin biz so'raymiz. Qanaqa xronik kasalliklari bor? Saraton kasalligi. Bu mumkin emas. Tana harorati ko'tarilganda mumkin emas. Agar sportsmen aytsa-lekki, men yiqilib tushdim, shu joyim shilinib ketgan. Terida jarohat bo'lsa ham fizio davo mumkin emas. Siz saratonni tilga oldingiz, o'smalarchi? Masalan, mioma ko'p ayollarda uchraydi. Mana bu yerda mumkin. Lazer terapiya, magnit terapiyada agar mioma bor bo'lgan taqdirda ham biz bu tepa qismida yoki oyoq qismiga ozgina muddatda 20 minutni o'rniga biz bunda 8-10 minutda olamiz. Lekin mumkin. Muxtasar qilib aytganda, hozirgi kunda zamonaviy fizio davo jumladan Akfa Midline tibbiyot markazi ajoyib usullarni taklif qilish imkoniyatiga ega ekan, albatta biz bulardan foydalanishimiz kerak. Eslatib o'taman, biz siz bilan og'riqlar haqida suhbatlashyapmiz va navbatdagi ekspertimiz bilan biz jarrohlik amaliyotlari haqida so'zlashamiz. Sizga esa minnatdorchilik bildiramiz. Kasbkoringizga rivoj, doimo sog'-omon va mana shunday chiroyli bo'lib qolishingizning tarafdorimiz. Rahmat sizga. Katta rahmat. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'taman, bugun biz siz bilan og'riqlar haqida suhbatlashyapmiz va nazarda ko'rsatuvimizning eng qiziqarli pallariga yetib keldik. O'sha joyda jarroh ekanligim bilinib qoldi. Biz siz bilan og'riqlarni jarrohlik yo'li bilan davolash haqida suhbatlashamiz va ekspertimiz, ajoyib ekspertimiz, malakali shifokor, ortoped, vertebrolog
Fuzuliddin Aripxo'jayev, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Zamonaviy tibbiyotda qanday tavsiyalar mavjud? Hozirgi kungacha og'riqni davolash to'g'risida ko'p ma'lumot bo'lmagan. Birinchi, og'riqni davolash usullari bo'yicha ustozimiz Avak Vyacheslavichdan eshitganman. Yevropada og'riqni davolash institutlari to'g'risida, markazlari, institutlari bu to'g'risida og'riqni davolash olimlar shug'ullanayotganligi to'g'risida eshitganman. Bu 1999-yillarda edi. 2003-2005-yillarda shu Amerika Qo'shma Shtatlariga borib, o'zim shu og'riqni davolash markazlariga borib o'qib ishlab ko'rganimdan keyin og'riqni davolash, hattoki jarrohsiz davolash usullari bilan tanishib o'rganib chiqdim. Ya'ni jarrohlik usulisi degani bu kesmasdan shu og'riqni davolash, ya'ni shu grijada bo'ladigan og'riqlarni ham birinchi yengil holatlarida jarrohsiz og'riqni davolash usullari bo'yicha usullarini tanishib o'rganib keldim. Demak, biz dori haqida gapirdik, fizio haqida gapirdik, endi navbat sizga. Rahmat. Demak, siz Amerika Qo'shma Shtatlarida tatbiq etilgan va hozirgi kunda keng qo'llanilayotgan usullarni hozirgi kunda bizi klinikamizda tatbiq qilib kelyapsiz. Albatta, shu olib kelgan shu bilimlarimni shu bizning O'zbekistonda xalqimizga xizmat qiladigan markaz tashkil qildik Akfa Medline qoshida. Shu kungacha 2.5 mingtadan ortiq mijozlarimizga yordam ko'rsatib kelyapmiz. Keling, endi usullar haqida gaplashaylik. Albatta. Mana yuqorida gapirib o'tdik, ekspertlarimiz gapirishdi. Demak, og'riqni sabablar juda ko'p bo'ladi. Bu og'riq mushak og'riqlari bo'lishi mumkin. Bu pay og'rig'i bo'lishi. Pay og'rig'i bo'lishi mumkin. Bo'g'im og'rig'i bo'lishi mumkin. Bu o'sha vertebragin og'riq deymiz. Ya'ni suyak og'rig'i ham bo'lishi mumkin. Albatta, suyak og'rig'i ham bo'lishi mumkin. Vertebragin og'riq to'g'risida, demak, umurtqa pog'onasi og'riqlari to'g'risida hozir ko'proq to'xtalib o'tyapmiz. Demak, shu umurtqani orasidagi bo'g'imlarda yoki umurtqani orasidan chiqayotgan nerv tolalari sabab bo'lishi mumkin. Demak, bizdagi shu markazda bor radiologik tashxis markazimizda MRT, MCKT yoki rentgen orqali tashxis qo'yib, buni sabablarini aniqlaymiz. Ha, o'rtoqlar, umurtqa pog'onasidagi og'riqlar faqatgina grija, ya'ni churaq hisobiga bo'lavermas ekan. Bu yerda bo'g'im og'rig'i bo'lishi mumkin, suyak og'rig'i bo'lishi mumkin, boshqa to'qimalar og'rig'i va bu yerda to'g'ri tashxislash menimcha juda katta ahamiyat kasb etadi. Nima sababdan? Chunki og'riqlarning sababiga qarab biz buni beziyon davo usulini tanlashimiz kerak. Demak, davo usullari ham turli bo'lar ekan. Albatta. Demak, mana fizioterapiya to'g'risida davolash usullarini gapirdik. Demak, qaysidir holatlarda shu fizioterapiya mumkin bo'ladi, qarshi ko'rsatma bo'ladi. Qaysidir holatda shu biz qiladigan blokada deymiz, shu davolash usullariga blokadalar kiradi. Buni ham qarshi ko'rsatmalari bo'ladi. Demak, bu yerda bir ma'lumotni alohida ta'kidlab o'tsak, tibbiyotda yomon usulni o'zi yo'q. Tibbiyotda noo'rin va noto'g'ri qo'llanilgan usul bo'lishi mumkin. Albatta. Demak, biz nevrologimiz, bizning markazimizda bir nechta mutaxassislarimiz bor. Demak, birinchi bu nevrologimiz, vertebrolog, ortoped, neyrohirurg, mana qo'shimcha biz radiologlarni jalb qilamiz. Ya'ni bir katta jamoa. Albatta, tizimli yondashuv deyiladi. Har bitta patsientga, har bitta bemorimizga biz shu ko'pchilikni fikr bilan birlashtirib, bitta fikr yuritib, bunga to'g'ri tashxis, to'g'ri davo usuli va to'g'ri davolashni qo'llaymiz. Keling, endi usullar haqida batafsil aytsak va ko'pchilikni qiziqtiradigan usul bu jarrohlik amaliyotisiz qo'llanadigan usul. Bu qanday usul? Demak, bugungi kunda bizda shu jarrohsiz qo'llaniladigan usullardan biri bir davolovchi blokadalar. Bu blokadalar bo'lishi mumkin. Agar mushakdagi og'riq bo'lsa, bu miofasial blokadalar bo'lishi mumkin. Demak, o'sha miofasial degani, ya'ni mushakni o'ziga, shu kerakli og'riyotgan nuqtalarga topib, aniqlab, shunga maxsus o'zimizni dorilarimiz bor. Bu sekret dorilar emas, o'zimizda qo'llaniladigan dori, faqat uni to'g'ri shu dozasini, miqdorini, hajmini aniqlab turib, shu to'g'ri blokada qilishimiz shu joyiga. Demak, effekti buni 5dan 10 minutgacha ta'sirini ko'rsatadi. Ya'ni 5-10 daqiqada ta'siri boshlanadi. Davomiyligicha. Davomiyligi bir xillada shu bir marta blokada qilganimiz uzoq vaqtga yetadi. Hattoki 1 yil, 2 yilgacha ta'sir qiladi.
Keyingi usullarimiz bu bo'g'imni orasiga qilinadi. Agar bo'g'imli degan og'riq bo'lsa, biz shu bo'g'imliga ham shu blokadalarni tavsiya qilishimiz mumkin. Endi bizdagi shu markazda hozir juda ko'p qo'llanib kelayotgan usullardan bu umurtqani orasidan chiqayotgan nerv tolalariga blokada qilish va shu umurtqani kanal o'ziga ham blokada qilish usullari juda qo'llaniladi. Bu bo'yin sohasida yo mana ko'krak qismi sohasida yoki bel sohasida umurtqa kanaliga qilinadigan blokadalar. Bu albatta bu ko'r-ko'rona qilinmaydi. Bu hammasi operatsion holatda, steril holatda va maxsus rentgen uskunamiz bor. Shu orqali biz shu qilinayotgan nerv chiqayotgan nuqtalarini to'g'ri topib, albatta kontrast degan modda bilan shu nervni chiqayotgan joyini aniqlab turib, ko'rganimizdan keyin 100% bu nervga ziyonsiz, beziyon shu nina turganini ko'rib turib, undan keyin shu dorimizni jo'natamiz. Ya'ni asoratsizligini ta'minlash. Albatta. Blokada bu shunchaki mushak orasiga dori yuborish emas, bu o'sha rentgen uskunasi nazoratida qilinadigan o'ta murakkab jarayon. Mana shu o'ta murakkablik ham uni yuqori samaradorligini ta'minlab berar ekan. Siz umurtqa pog'onasini ko'rsatganingizda bir fikr xayolimga keldi. Mana menimcha bu savol sizga ham berilishi o'rinli. Avval yaqin o'tmishda asosan o'sha umurtqa pog'onasi muammosi bel sohasida ko'p uchragan bo'lsa, hozirgi kunda bo'yin sohasida ko'p uchrayapti. Buning sababi nimada? Buning albatta hozirgi kungacha bel sohasida bir 60% biz murojaat qilayotgan patsientlarimiz bel sohasi bilan murojaat qilayotgan bo'lsa, hozir mana bo'yin va ko'krak sohasida ham ko'paydi murojaat qilayotganlarning soni. Birinchidan bu o'tirish jarayoni. Biz yani haddan tashqari ko'p o'tiramiz. Ko'p o'tiramiz, noto'g'ri o'tiramiz, ko'p kompyuterda ishlaymiz. Misol bizga shu bo'yin sohasidan murojaat qilgan bemorlarning sonini ko'rsak, birinchi bo'lgan savolimiz nima bilan shug'ullanasiz? Asosan bular yoki o'qituvchi bo'ladi, yoki buxgalter bo'ladi, yoki kompyuterda ishlaydigan odam bo'ladi, yoki menejer, IT-shnik yoki tikuvchilar. Chunki bular uzoq vaqt shu bo'yin sohasi oldiga bukilgan holda bular uzoq vaqt kun davomida ishlaydi. 8 soat, 10 soat, 12 soatlab ishlashadi. Demak, asosan shu soha egalarida bu juda ko'p uchraydigan holat. Bu yerda qo'shimcha qilmoqchi edim. Ana shu soha egalari bu xastalikni orttirib olishlari albatta fojia, lekin ular shu ortidan pul topishadi. Lekin ayrim holatlar borki, yemagan somsamizga pul to'laymiz o'rtoqlar. Bu oddiy telefonlar. Biz doimo mana shu holatda yuramiz. Albatta. Mana shu holat gadjetlar umurtqa pog'onasini nihoyatda nafaqat kasallanishi, balki jarohatlanishiga olib kelar ekan. Shunday ekan, oltin qoida bor. Telefon, smartfon, planshetlardan foydalanishda, ya'ni ko'z bitta yuqorilikda bo'lish kerak ekan. Faqat shu tariqa siz umurtqa pog'onasi salomatligini saqlab qolar ekan. Endi blokadaga qaytsak. Mishmishlar juda ko'p. Ayniqsa eng ko'p tarqalgan mishmish blokada qildirmanglar. Asoratlari ko'p bo'ladi. Yura olmay qolasan, shol bo'lib qolasan degan gaplar ham yo'q emas. Qanchalik bu haqiqatga yaqin? Bizga murojaat qilgan patsientligi biz og'riqni qoldirish maqsadida shu blokadani taklif qilamiz. Chunki bir xil holatlarda shu bel sohasidagi grija yoki boshqa sabablar hali operatsiya jarrohlik usuliga ko'rsatma to'g'rimi ko'rsatmasi bo'lmaydi. Demak, biz aytamizki, demak og'riqni qoldirib beramiz deymiz. Chunki hayot sifatini yaxshilash uchun. Albatta, og'riq bu salbiy narsa. Og'riq doimiy bo'lgandan keyin, ayniqsa surunkali bo'lgandan keyin bu shu depressiyaga olib kelishi mumkin. Asab sistemasi buzilishiga olib kelishi mumkin. O'sha boyidagi oilaviy muammolarga olib kelishi mumkin. Chunki hech narsa yoqmaydi, ish qilish uyda shu
turmuş tarzını normal halatı keçirişi. Şunu mu bu meydan? Doğru. Ve şunu taklif kıyanımızda etişedik ki ben kimdir kıldırgen, kaçtır koşnum, buna kadar soradı bugün, buna kadar soradı bugün. Aslında koşnısı da bu meydan. Koşnısı, koşnısını, karındaşını, yardımcısından, yardımcısını haydaşıdan işitken böyle mi? Şunaki böyledi kopunca. Kim bizi çündüramız? Bu merkezde kılınan blokadamız, bu elbette şu ringin ostida 100% şu nazoratda bo'ladi ve şu nazoratda bo'lgandan keyin şu asoratni kamaytirish uchun, demek patsient siz yani sizni xavfsizligingizga qaratilgan ta'minlash maqsadida qilinayotgan blokada deb tushuntirganimizdan keyin 90% patsientlarimiz ko'rinishadi ve blokada olgandan keyin yengil sezgandan keyin bular bizdan duo qilishadi, rahmat deyishadi. Nimaga men shuncha paytdan beri cho'zib yurgan ekanman, shu narsani bilmagan ekanman, oldindan kelsam bo'larkan degan bizga fikrlarni eshitamiz. Blokada bu birinchi qadam. Ya'ni jarrohlik amaliyotlari doirasida birinchi qadam blokada. Keyingi qadam nima? Keyingi qadamlardan, demak, bu ham zamonaviy bir usulimiz, bu radio to'lqinlar bilan nervni, og'riqni o'tkazuvchi faoliyatini to'xtatish. Nerv bu nima? Bu og'riqni o'tkazuvchi yoki sezguvchanligini o'tkazish, qo'l oyoqni harakatlanish, demak, mushaklar. Ya'ni bir kabel. Bitta kabel sifatida ko'rsak bo'ladi. Endi og'riq bo'lganda bizda shu radio to'lqin usuli bilan tanlovchi funksiyasi borki, bu apparatimizni shu harakatlovchi funksiyasini saqlab qoladi, lekin og'rig'ini qoldirish o'tkazuvchanligini pasaytiradi. Pasaytiradimi, batamom yo'q qiladimi? Vaqtincha yo'q qiladi, chunki nerv regeneratsiyaga uchrab, yana shu funksiyasi 1 yildan 2 yilgacha qaytalanishi mumkin. Tiklanadi. Tiklanishi mumkin. Demak, bu ham agar bir kunga og'riq qolsa ham, insoniyat shunaqaki yengil tortsa ham, shunga minnatdor bo'ladi. Bu ham yutuq. Bu ham yutuq. Yani bu yerda savolim, men og'riqdan xolis bo'laman deb sezgirligimni yo'qotib qo'ymaymanmi? Yo'q, bitta bu mana bu apparatimizni agar ruxsat bersangiz tanishtirsak, bizi kishi klinikamiz, markazimiz ochilgandan beri shu markazga shu apparatni bizi olganimizga o'rnashtirib va shu kungacha shu apparat orqali bizi bemorlar faoliyat ko'rsatib, yordam berib kelyapmiz. Demak, buni maxsus ninasi bor. Shu ninani butun uzunligi bo'yicha maxsus teflon bilan qoplangan. Izolyatsiya qilingan. Demak, uchi faqat ochiq turadi. Ya'ni ta'sir qiluvchi joyi uchi. Ta'sir qiluvchi faqat uchi. Mana 1 sm radiusda shu nerv tolasini yoniga joylashtiramiz. Albatta shu rentgen nazoratida joylashtirganimizdan keyin bu shu apparatni yoqamiz. O'zini tekshiruvchi protokollari bor, demak, dasturlari bor. Demak, aytyapmiz-ku, sezuvchanligini yoki harakat qiluvchi nerv yoniga yaqinlashib qolmaganligimizni bu apparat orqali tekshiramiz boshida. Undan keyin bu mana shunda joylashadi va bu apparatimiz yoqamiz. 90 sekund davomligida bu apparat ishlaydi. Agar biz harakat qiluvchi nerv atrofida og'riqni qoldirishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, biz 30 sekund, 30 soniya davomligida ishlatamiz. Qisqa davr. Agar biz faqat og'riqni o'tkazuvchi nerv bo'lsa, harakatlanuvchi emas, biz sal uzoqroq 90 soniya mobaynida shu nervga ta'sir qilamiz. Va bu ko'proq mana shu og'riqlar, osteoxondrozdagi kuchli og'riqlarni 1 yildan 2 yilgacha og'rig'ini qoldirib beradi. Ya'ni biz sababini yo'qotmaymiz. Demak, agar grijasi bo'lsa yoki boshqa sabablar, osteoxondrozlar bo'lsa, sababi qoladi, lekin buni og'rig'ini kamaytirib berishimiz mumkin. Kasallik qoladi, lekin asorati yo'q bo'ladi. Qachon, kimlarga bunaqa qilamiz? Kimlarga qo'llaymiz bu narsani? Misol, yosh katta bo'lsa, qariyalar bo'lsa, operatsiya qildirmayman yoki qarshi ko'rsatmalar bo'lsa operatsiyaga, bu usulni qo'llashimiz mumkin. Misol, yoki onkologik kasallarda ham, hattoki og'riq bo'ladigan bo'lsa, shu holatlarda ham buni ishlatishimiz mumkin. Bilasizmi, nimaga o'xshatdim? Go'yoki dazmol yoki mikrovalnovka deymiz, yonib ketdi-yu, birinchi qiladigan ishingiz bu nima? Elektr tokidan, manbasidan chiqarib olish.
Ya'ni o'sha simini elektr manbasidan sug'irib oldingiz. Bu yerda ham xuddi shunday ekan. O'sha sezuvchanligi vaqtinchalik kesilgan oqibatida inson og'riqlardan xolis bo'ladi. Og'riq bo'lmagandan keyin bu insonga vertebrolog ham kerak emas, nevrolog ham kerak emas, bor o'sha o'zining ishini davom ettiraveradi. Lekin bu faqat qariyalarda yoki jarrohlik amaliyotiga qarshi ko'rsatma bor insonlarda dedingiz. Demak, jarrohlik amaliyoti ham qo'llanilar ekan. Albatta, jarrohlik amaliyoti ham bajariladi bizning markazimizda. Birinchisi bu eng oddiy amaliyotimiz bu hozirgi gapirib o'tgan grijalada. Churraladi. Churraladi. Bundan tashqari o'sha orqa miya kanali stenozlari deymiz, torayishlarida, umurtqa pog'onasi singan holatlarda, orqa miya o'smalarida. Bu narsa hammasi minimal invaziv usulida qo'llaniladi. Umuman neyrojarrohlik, umurtqa pog'onasidagi jarrohlik amaliyoti bu juda keng mavzu. Keling, siz bilan alohida bir ko'rsatuv tayyorlab bu ko'rsatuvimizga nafaqat ortoped vertebrolog, balki neyrojarrohlarni ham taklif qilgan sharoitda chiroyli bir suhbat o'tkazsak, lekin bugun ko'rsatuvimizga vertebrolog tashrif buyurgan ekan, ularning yordamidan foydalanmasak, menimcha noto'g'ri ish bo'ladi. Ya'ni men manual terapiya haqida so'ramoqchi edim. Bu borada imkoniyat bo'lsa, bitta-ikkita mashqlarni ko'rsatib bersangiz. Aziz tomoshabinlar, biz og'riq haqida suhbat qurar ekanmiz. Ko'rsatuvimiz nafaqat foydali, balki qiziqarli ham bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda internet, YouTube, TikTok, manual terapiyalar haqida juda ko'p ma'lumot bor. Keling, mana shu jarayonni birinchidan qaysi holatlarda qo'llanilishi kerak, ikkinchidan qanday qo'llanilishi kerak, shu haqida ozgina ma'lumot berib o'tsak. Albatta, manual terapiya bu dozarb masala. Bu manual terapiyani ham mutaxassislar shug'ullanishi kerak birinchi navbatda. O'sha tashxisni qo'yib, o'sha MRT'sini ko'rib, singan, sinmagan suyaklarni ko'rib, umurtqadagi boshqa joylarda to'g'ri tashxis qo'ygandan keyin va ko'rsatmadan keyin osteoxondroz yengil holatlarida, yengil darajalarda shu manual terapiyani qo'llasak bo'ladi. Demak, shu manual terapiya deganda shu bo'g'imlardagi oraliqni ochib, mushaklarni tortib, joyiga tushirib, ya'ni shu har bitta bo'g'imni normal holatga, faoliyatga keltirish maqsadida manual terapiya qilinadi. Ha, tushunarli. Bemalol ko'rsatib berishingiz mumkin, hurmatli teletomoshabinlar. Qirsillagan ovozni eshitsangiz, umuman cho'chimang, qo'rqmang, chunki bu amaliyotni mutaxassis bajaryapti. Demak, birlamchi mushaklarni tayyorlab olamiz. Ya'ni qizdirib olasiz. Qizdirib olamiz va biz bemorimiz bilan ozgina kontaktga kirib olamiz. Yani, qo'rqmasliklar uchun. Ayollarimiz oshxonada xamir yoygandek birinchi bo'yindan boshlaymiz. Demak, bo'yin sohasi, bel sohasini albatta so'rab turishimiz kerak. Nojo'ya og'riqlar yo'qmi? Yo'q. Demak, tepaga qarab yotishni iltimos qilamiz. Tepaga qarab yoting. Tepaga chiqing. Bo'sh qo'ying, bo'sh. Demak, bo'yin sohasi albatta bu mutaxassis qilish mumkin emas. Ya'ni mutaxassis qilish kerak. Albatta. Chuqur nafas olib chiqaring. Yaxshimisiz? Yaxshi. Tayyor boshlayman, menga qarab. Sizni bo'lmadim, lekin men qilsalarga ovozlarni eshityapman. Bo'sh qo'ying. Siz bo'sh qo'ying. O'z taningizni bo'sh qo'ying. Bo'sh. Nariga taraf qarayiz. Sal yaqinroq yopish uchun. Mhm.
Boş koyayım, boş, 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 boş. Yaxşı. Şimdi oturup olayız. Ayağınızı bir atarak bir karatıp. Aferin. Sal yakın rastırdım ben. Kulizi başınızı orkası ya. Boş kılın. Çıkır nefes olayız. Çıkarın. Rahmet. Boş kılın. Acayip. Nazarımda bu insan tahminen 10 yılga yaşardı. Şunday mı? Şimdi ondan kopulmasa. Şimdi bir malar kresle götürüp mağaza kılıp damızı alışıyız mümkün. İmkan bası bitti kok çaydan damlar verinler. Aziz teletomoşa binler. İnsan organizmada kereksiz bölgen azanı özü yok. Lekin umurtka pağanası dek biz üçün ota muhum bölgen azalar sanaklı şundayken bebaha azab olmuş sağlam umurtka pağanasını salamatligini sakla ve asrap kalış barçamız üçün ham qarz, ham farz. Eslat o'taman, bugun biz siz bilan og'riqlar haqida suhbatlashgan edik. Albatta, mavzu katta. Demak, mavsum davomida biz yana bu mavzuga qaytamiz. Bugungi ekspertlarimizga jumladan Fuzulnikiga minnatdorchilik bildiraman. Kasbkoringizga rivoj, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Tashrifingiz uchun rahmat, aziz teletomoshabinlar. Sizga sog'lik, omonlik tilagan holda keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayr deb qolamiz. Omon bo'ling. Rahmat. Rahmat. Akfa Medline. Biz bilan yengilmaysiz.